Man sizlardan iltimos, iltimos, metda temirlarimizni olib ketmanglar, urib ketmanglar, shu o'g'irlab ketmanglar deb video qilgandim. To'g'risi 2 oy turdi, 2 oy olmay, Xudoga shukur, yaxshi turdi deb o'ylayman. Lekin mana shu narsani pulga qildirtirganman, mayli, puli yo'q, qursin. Kim olib ketgan bo'lsa, agar inson bo'lsa, mana shu videoni ko'rayotgan bo'lsa, o'sha temirni qaytarib olib kelib bersin, ko'chada necha pul baholashgan bo'lsa, o'shandan ko'proq qilib pul beraman. Mana shu joyga qo'yib ketsa, yaxshi bo'lardi. Chunki men buni nimaga qo'yganman? Bu joyga o'zim ko'zim bilan ko'rganman, nechta mashina tushib ketgan mana shu joyga, burilaman deb tushib ketgan. Bu qayerda desalaring, S5 da. Mana shu aysimiz, mana shu kirish yo'li. Yo'lini to'g'irlaganman. Man hayron qolyapman. Oddiy bitta temirga shunchalik odamlar zormi deb. Buni kim olib ketgan bo'lsa ham bilmayman, qanaqa odam bo'lishi mumkin. Bo'lmishmi yo lo'limi yo bo'lmasam kim u, qanaqa odam. Xullas, qaytarib olib kelib tashlab ketinglar shu narsani, kerak. Yo bo'lmasam yana boshqatdan yasatirishim kerak. Man просто vaqtim mani undan qimmatroqda. Undan ko'ra tashlab ketsa, o'shani pulini berib qo'yaveraman. Endi kelsa, pulni semollab qo'yaman mana shu yerda. Odamlarga hayron qolar ekansan boru. Xullas, kelinglar, do'stlar, S5 da shu aysda biz shu aysimizda kutib qolamiz hammani. Mana shu стоянка larimiz ham bor. Yana to'g'irlab qo'yamiz, Xudo xolasa. Ming bor uzr, men agar noto'g'ri gapirgan bo'lsam, lekin o'g'rilarga insof bersin, hammaga insof bersin.